Bu ayolga ham bizni tayyorlab qo'ygan ajoyib bir sinovimiz bor. Bir savolimiz bor va bunga qanday javob beradilar? Qanday yo'l tutadilar? Bu hamma-hammaga ibrat bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aziz hamyurtlar, sihat salomatlikda, omonlikda bormisiz? Biz bugun baxtlimiz, bugun xursandmiz. Bugun biz Xorazmdamiz va nihoyat shu kunlar yetib keldi. Yodingizda bo'lsa, Xorazmning Hazaras tumanidan sizlarga murojaat qilgan edik. Eski bir tashlandiq masjidda istiqomat qilayotgan, vaqtinchalik uysiz, og'ir ahvolda, miskin holatda yashayotgan bir beva ayolning va uning 2 yetim farzandi haqida siz eshitgandingiz. Bugun siz guvoh bo'ling, inshaalloh ular baxtli bo'ladilar. Niyatlariga yetadilar. Ularning quvonchlariga sherik bo'lingizlar. Mana shu ishga hissa qo'shgan hamma umidvor bandalardan Alloh rozi bo'lsin. Lekin chiroyli odatimizga ko'ra bu ayolga ham bizni tayyorlab qo'ygan ajoyib bir sinovimiz bor. Bir savolimiz bor va bunga qanday javob beradilar? Qanday yo'l tutadilar? Bu hammaga ibrat bo'lsin. Diqqat bilan kuzating. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Siz o'xshagan oilalarni, siz o'xshagan bir pokut sinovatgan oilalarni qidirib yuribmiz biz o'zi. Alloh bir sinov bergan ayollarni, shunday oilalarni biz qidirib yuribmiz, mazlumlarni. Men bu loyihani sizga tushuntirib bersam, biz o'zimiz mehribonlik uyiga borib, bolalar bilan gaplashib, mehribonlik uyida katta bo'lib o'tirgan bolalar bilan gaplashdik. Bir hayotda bir navni xolisan sen. Nav kerak bo'ladi sana ko'proq desa, endi o'zingiz bilasiz, yoz bola telefon, planset deyishi mumkin, lekin ular mani o'zimni oilam bo'lishini xolidadim. O'zimni hech bo'lmaganda bir onam bo'lishini xolidadim deb yig'lab beradilar. Agar xo'p desangiz, biz o'zimiz mehribonlik uyi bilan shu narsani birgalikda qilib boshlayotirmiz inshaalloh. Xo'p desangiz agarda mehribonlik uyindan sizga bir dona o'g'ildir, qizdir olib bersak. Hamma dokumentlarni o'zimiz rasmiylashtirib bersak. Shuni baqib bilamadingiz siz? Jonim kerak. Uncha bo'lsam, vallohi jonim kerak. Masalloh, masalloh. Uncha bo'lsam baqasiz, o'g'il qiz. Ha, o'g'il qiz. Shuna qatorinda balaning ko'raman. Masalloh. O'zingiz Bokuda suni yo'qotib, 2 dona balani katta qilsa qiynalib turgan shu narsaga rozi bo'lib turibsiz. Jonim bilan men baqib olgan bo'ladim shularda turibsiz. Bu narsani bizga ko'pchilik insona, bizlarga kuzatib davom minglab, millionlab insonlarga biz ibrat qilib ko'rsatamiz. Shuningdek imkoniyati bor, sharoiti yaxshi, uy sharoiti yaxshi, kerak bo'ladigan bo'lsa 2dan 3ta uylari bor insonlar shu mehribonlik uyindagi bolalar befarqlar. Hattoki bir oyda, yilda borib xabar ham olmaydilar shulardan kerak bo'lsa. Shu narsada sizni ko'pchilik insona ibrat qilib ko'rsatamiz biz. Bu mechitmi? Sizning uyingiz emas bu. Masalloh, subhanalloh. Sizning uyingiz bo'lmay turib, mechitda yashab turibmanmi? Bolalarni baqib olaman deb turibsiz, ey? Masalloh, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Hozir otangiz nerdalar? Qirta, piyon. Shundan qachib yuribsiz, ey? Uramadi. Siz ham uramadi. Ey? Opam chekib uradi dedi. Opam chekib uradi dedi. Ha, akangiz, ha? Akangiz chekib uradi. Apa, apangizmi? Enangizmi? Urunmi? Urunmi dedilar. Sizlar uradi dedilar. Lekin avobichimiz ham qatib shura geldik. Hamas yaxshi bo'ladi, yaxshimi? Inshaalloh siz katta bola bo'lasiz, o'zingiz o'qishlarga kirib, ishlarga kirib, enangizni ham o'zingiz chiroylatib, baqasi xudo xolasa, eng toza narsalar olib borasiz, nasib bo'lsa. Yaxshimi? Inshaalloh Alloh o'zi kuch quvvat bersin bizlarga. Yuring esa. Hozir aytgan zalimizdan yuring esa. Maytgan joyga borib, o'sha yerda siz kanal topib beramiz, yaxshimi? Aslida izlab turing. Assalomu alaykum. Urganchdan 3 xonali yangi uyingizga Allohdan hadya. Muborak bo'lsin.
Emincan, yaxşı mısınız? Mənə eslədiniz mi? Üyülə gəlirdim, sizdən mi? Sizdən həmə ki, bizə müraciət qılıyordu. Bələk, uy kere, uy haberiylə duydu, sizdən mi? Mənə üşə uy, mənə xayət bünyat böldü. Maşallah, maşallah. Bu gözəlliyini qərin. Əndi sələ, daha xaləsi özünə uyu var. Bələk, çıraylı, bəxtiyar ailəyə əylənəsələ, inşallah, inşallah. Mənə qızım, xursamlısınız, yaxdım sizə uy. Siz üçün rəsə xərəkət qılıyordu, məsəl qızım. İlən şüttü bəxtiyar xəyat keçirəyim, niyyətliyətiylə. Maşallah, maşallah. Hazır ki, ləğzədə sizi qəlbizdən çıxan demək ki, yaxşı niyyət var ki, inşallah icabət. Sizi qəlbizgə xursançilə alıb qırış bizə niyyətimizdir. Ya Rabbi ələmin, Musa aleyhissalam Rabbisi ki, münacət qılıb. Ya Rabbi, seni qəyərlərdən izləyin, deydi. Şündə Rabbisi, mənə künli yarımdə insanlərdən izləyin, deyən müdakilə edir. Sələni künliyli yarımdə. Mənə şu qəlbiylədən biz Allahını izləb kildi, Allahını razılığını izləb kildi. Bugün xursan mı sizlər? İnşallah Allah bizdən, həmələrimizdən razı olsun. Bir dua qılın, qəlbizdən, yürəkizdən, həmə şu işgə xüsə qoş gəllərdən, səbəbçi bol gəllərdən, yelib yügür gəllərdən, xizmət qıl gəllərdən, ixsan qıl gəllərdən Allah razı olsun. Allahınız əldində. Duayım sağ siran, yürəkizlən, mənə rəhmət. Prezidentimizəm rəhmət. Həmmələrin, xudayın, ballarınız əldində sağ siran, yürü geysələ, xudayın, bizədə insanlara şu yordan bərk teatr qalanız üçün həmmələrinlə rəhmət, həmməyə rəhmət. Dünya durunca durğaysələ, xudayın, ballarınızın rahatını görüb, doy tamaşalar edib oturmaq nəsib et ki, şu ballarım amma okumuşlu olub, yelə yurtda hizməti buyursun, Rəbbəna adını fiqni yaxısın. Allah Allah. Maşallah, maşallah. Əsəl qızım, siz at izməkdir. Sevinç ay, bu şəndə yadınızda bölsəyizlər, biz sizə müraciət qılıb. Sevinçini qəlbədən çıxan sevinç közü yaşlar ki, siz sahibçi bəliyin, deyəndik. Bugün qarın, bu qızalağımız inşallah xursənçilikdən bugün yığılayıbdır. Bundan aldın ki, oxşəb, qiynəlgənədən, soğuk qatgənədən, xarın açlıqdən, yufunluqdən, adamların bir şəfqət münasəbətdən eməz. Bugün xursənçilikdən bu qızalaq yığılamaqdır. İnşallah mən şu qızımızı, ona qızımını sevinç ayı gözdən çıxan göz yaşları haqqı hürməti şüşkə xısa qoşkən həmmə-həmmələrini Rabbim məxfirət edədi. Bunun ki, anıq iş onun əzlər. İnşallah sizlər mən cənnətdə görüşəmiz. Mən üçün də yaxşı niyyətlərimiz var. Subhanallah, subhanallah, qanday bəxt bu. Qanday bəxt. Gəlin, əçəlim, qoyacağım mənə. Ah, ənə. Ciddi rəhmət. Ənə. Hani yüzlərimdən of qoyun ki, ah, qoyun. Bir ağdan, bir ağdan. Vah, dayıcağım, xursan mısınız? Ha? Uyuyaktı mı sizge? Bu da indi o zilən üyüyle. İnşallah şu yanıda bahçesi yan var, mektep yan var, yanıda məscid yan var. Urgan şəhərinin qaq mərkəzdə bu. Rəhmət. Bu yəngi üy, mənə şu yəngi üyünü birinci mehmanları siləb oldular. Qala versə, mən cüdəyəm xursan bölgən tərəfim şü ki, biz harazımlıklərə müraciət qılgənimizdə səhiylərini, qəlbi pak insanlarını qəlbi qul salgən idik. Və mənə şu müraciətlərimiz cavabsız qalgən yox. Şu cümlədən mənə şu üyünü qurgan quruvçilər, şu işini tepəsə türgən bayilərimiz şu üyünü pülüdən yərmini keçdilər. Sizlər üçün, biz ənəyən xizmətimiz qoşulsun deyə. Qub xarazımlıklər, urgənçiliklər bu yörgə xissələrini qoşdilər. Kimdir heç bolumsa bir kilə alma bilən, kimdir gül verib, kimdir bir rəsim verib, kimdir televizor, kimdir mənə şu divallarını verib. Xulləs, həmməmiz bir bolib, mənə şu üy bünyat boldu. Bir qədəm əldə yataşanla, bollarım sizlərə işi gündən coy, bərəmini özləb gitgənizə. Həqiqatdan mən şu iş olmadım. Həm vaxtı iş anama. Bir zümgəyəm şübhəyə vardınız mı? Kelişməydi indi dedim. Yox. Çünki ənçə vaxt ötüb getdi orada. Yox, yox. Mənə bollarıma bir qədəm əldəngə atınlar, adımlarınızı. Şu gündən sizlərə üy salın yatır deyəniz üçün yürəkdən arkanızı bildim. Maşallah, maşallah. Rəhmət əmmələrinə rəhmət. Yaxşı niyyət yarım mal deyişədik o. O şey kəlgənimizdə ənıq işanç bilən, xuda xalisi inşallah tez gündə siz bilən qoruşamız deyənədik. Bu, nəmədə maşı məyizlər, mənə şun dey, ailələr hələ qob. Biz barışımız kəri bəgən mənzillər qob əyizlər. Mənə şun dey ailələr gə həm və mənə şun dey ailələrin bəxti gə səbəbçi bol maşı bol gənlər gə həm müraciət qıl maşı mən. Ümid qilishdən toxtamayın. Allahdan sorayın, bəndə istəyən eməz. Siz isə yaxşılıqdan toxtamayın. Mənə şun dey xursançiliklərə siz səbəb bolayınızlar. Siz səbəb bolayın. Ağır əhvalda yaşayışınızı qorub,
sizge tam bergen dedim, sizin sabrizge. Sizin sabrizge. O şey eski taşlandık masjidde, kaçıdan beri yaşayotken deyiz? Bir yıldan beri. Bir yıldan beri. 2014'te erin kaçıp neydi bilmedik onunla ben de. Atalarım, atam iki bala bile girizim ben dedi. Şunun için atan yamanlığın günahı buladı. Hem atalara rahmet dünyaya geldirgen için. Atamla razım ol. Bolalaringiz yig'lab, sizdan nimadirlar so'ragan paytlarda o'sha qo'lingiz kaltaligidan, imkoniyatingiz yo'qligidan siqilganingizda isyon qilgan paytlaringiz bo'ldimi? Noshukurlik qilib qo'ygan paytlaringiz. Nima sizga kuch berdi shu yillar davomida? Xudoga shukr etib, shu Allohning uyinda o'tirdim. Masjidda o'tirdim. Allohim o'zi yetirdi. Insonlar qalbini shu saxovatli insonlar qalbini asin. Amin. Amin. O'sha biz sizni oldingiz kelganimizdan keyin hayotingizda o'zgarish bo'ldimi? Xabar oladiganlar paydo bo'ldimi? Xabar oldilar. Rahmat hammalarga, Muhammad xalqiga hammasiga rahmat ketidan ketdi. Alloh rozi bo'lsin. Biz mana shu yurak amri loyihasini tashkil qilayotganimizda niyatimiz ham mana shu edi. Videolarni chiqarishdan ham niyatimiz mana shu edi, azizlar, ibrat bo'lsin deb. Insonlarning qalb ko'z ochilsin deb. Yaxshilikka yugursinlar, chopsinlar, shoshilsinlar, to imkoniyat bor ekan. Rahmat. Biling azizlar, bu Allohning hisob kitobi. Hammani bekami ko'z, ota-onali, bir boy badavlat, farovon hayotda yashaydigan qilib yaratib qo'ysa bo'lardi-ku Robbim. Bu Allohning hisob kitobi. Bizni qalbimizda rahim shafqat, mehr muhabbat tuyg'ularini uyg'otish uchun ham kimnidir pastroq, kimnidir balandroq qilib qo'yadi. Agar hamma bir xilda bo'lsa, bizga ne'matlarning qadri ham bilinmay qoladi. Bizni savob qilishimizga imkon qolmaydi. Gunohlarimiz to'kilishiga imkoniyat bo'lmaydi. Bu Allohning hisob kitobi azizlar. Alloh chevarzat. Biz bir zumga ham isyon qilmaymiz. Kimgadir rahim qilmaymiz. Kimgadir past nazar bilan qaramaymiz. Chunki bu Allohning hisob kitobi. Alloh bilguvchi kimga nima yaxshi, nima yomon. Endi biz bandamiz har doim hamma narsa yaxshi bo'lishini xohlaymiz. Hammasi bekam ko'z bo'lishini xohlaymiz. Lekin aslida Allohning nazdida bizga yomon bo'lib ko'ringan narsalar yaxshidir. Shuning uchun xulosa qilishdan shoshilmanglar. Xulosa qilishdan shoshilmang. Lekin yana bir bora, mana shu imkoniyatdan foydalanib biz hammangizni azizlar yaxshilikka chorlaymiz. Ezgulikka chorlaymiz. Yaxshi amalga qo'l uzating. Yetim, miskin, faqirlarga yordam bering to imkoniyat bor ekan. To imkoniyat bor ekan. Bugun mana sizga tayyorlagan sovg'alarim orasida yana bir ajoyib sovg'am bor. Keling Dostonjon. Assalomu alaykum. Kenayjon, yaxshimisiz? Keling. Assalomu alaykum. Mana shu gulni bizning yurak amri yigitlari nomidan qabul qilasiz degan umiddamiz. Assalomu alaykum. Alloh rozi bo'lsin. Yaxshimisiz? Asal qizim, yaxshimisiz? Ana endi bularga ham sovg'alar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Ana mashalloh, mashalloh. Ham keling. O'tiringlar. Shu paytgacha bu uyi harorati juda bu darajada isib ketmagan edi. Sizning qalbingizdan chiqayotgan o'sha sevinch, xursandchilik harorat ko'tarib yubordi. Subhanalloh, subhanalloh. Yolaman kelinjon. Yangi uyingiz muborak bo'lsin. Kelinjon, oilangiz uzoq bo'lsin. Shu bolalaringizning rohatini ko'ring. Chatiringlar xudoim, bolalaringizning rohatini ko'ring. Shu yerda baxtli, chiroyli hayot kechiring. Bolalaringizni oldinda sog'-siroq yurgaysizlar. Hammalaringga rahmat. Oilangiz uzoq bo'lsin. Ma bu yerda sizni hozir xursandchiligi sababchi bo'lgan bir inson o'tiribdilar. Mana Zafar aka. Shu inson uyingizga yetaklab borgan edilar. Mana shu inson Alloh rozi bo'lsin bulardan. Bolalaringiz rohatini ko'rgaysiz, xudoyim, dunyodaningcha do'zaysiz. Mana shu insonni Zafar akamni hammaga ibrat qilib ko'rsatmoqchiman. Qarang, o'zlari Hazarastondalar-da. Toshkentda tijoratlari bo'lsa-da, oilalari Toshkentda, hovlilari Toshkentda bo'lsa-da, o'zlarini tug'ilib o'sgan joylarga befarqmasdi. Uzoqdan bo'lsa-da qayg'urib, meni tumanimda yetimlar ko'p yig'layotgan, miskinlar ko'p deb bizdan qo'limizdan yetaklab olibdilar. Siz Hazaratdan uy olgan 3-chi oila bo'lyapsiz. Qarang, mana shunaqangi insonlar boshqa millionlab bizni yurtdoshlarimizga ibrat bo'lsinlar. O'zlarini tumanlarga, mahallalarga, viloyatlarga, qishloqlarga mehr muhabbat bilan yaxshilikka qo'l ursinlar, Alloh o'ziga barakat berib qo'yadi. Bir insonga qiyin bo'lgan ish minglab insonlarga osondir. Mana qarang, bular yaxshi bir niyat bilan ixlos qilgandilar, Alloh o'zi imkoniyatni qo'llariga berib qo'ydi. Biz sababchi bo'lganimizdan xursandmiz, xolos. Hali
Xorazmda qiladigan ishlarimiz ko'p azizlar, niyatlarimiz ko'p. Mana shu yaxshiliklarga siz sababchi bo'lganingizlar. Nafaqat Xorazmda, Qashqadaryoda, Nukusda, Farg'onada, Andijonda, Toshkentda hamma yerda yurak amri bor inshaalloh. Shart emas uni nomi yurak amri bo'lishi. Boshqa-boshqa nomlar bilan davom etyapti bizni yaxshi niyatimiz. İnşallah bu niyatlarımız ta qiyomatga qadar davom etadigan solih amal bo'lib qolsin. Shu ishlarda qatnashayotgan, shu yurtni dardiga, shu xalqni dardiga, yetimlarni mana shunday holatga befarq bo'lmayotganlardan Alloh rozi bo'lsin. Saflarimiz ilon ko'paysin, yaxshi insonlar bilan yanada ko'paysin. Hali qiladigan ishlarimiz ko'paysizlar. Biz birdan bo'lsak hamma muammolarni oson yengib ketamiz. Mashalloh, mashalloh. Sevinchni hozir dostonni bag'rida mana shunday xursand bo'lib, shodimon bo'lib, dardlarni unutib o'tirishiga bir boqinglar. Yoshlikni eslang, esingizdami? Otangizni yelkasiga opchilab, yugurib, chopib, uni ot qilib minib, davron surganlaringiz, shodimon yurganlaringiz. Adajon, buni obering, buni obering deya otangizni otadek baxtlarga muyassar qilganlaringiz esingizdami? Siz bilmassiz. Otangiz o'sha paytlarda hammadan baxtiyor edi. Meni onajonim hammadan go'zal deya bag'riga, mehriga to'yib toshib onangizni quchoqlaganlaringizchi esingizdami? Mayli. Nimadir kam bo'lgandir ro'zg'orda, ammo siz o'sha payt baxtli edingiz. Qanchalik qiyin bo'lmasin, u paytlarda sizni shodligingiz ota-onangiz yoningizda turgan emasmidi? Mana endi ulardan ayrilganingizda buni anglab yetgandirsiz. Ayniqsa onajoningiz qishga g'amlagan bonka-bonka kompotmi, ashshukmi, tuzlovmi, barini sog'inib eslamaysizmi? Otajoningizni tezroq ishdan kelishlarini intizor kutib kelganlarda adajon deya quchoqlarga chopib borganlaringizni yig'lab yotga olmaysizmi? Eslang, qanday baxt edi bu kunlar. Qanday baxt edi. Ana endi bir o'ylang. Bularni o'sha mehriboni yo'q. Bularni suyguvchi onasidan boshqa qahramoni yo'q. Biz sizga shuni aytmoqchi bo'lamiz har doim xolos. Shu bolajonlarni siz bo'ling qahramoni, siz bo'ling qahramoni. Katta bo'lganda sizni ko'z yosh bilan eslasin bolalar. Ishoning, bular tomon bosib kelgan har bir qadamingiz tillolarga teng, jannatdagi dunyolarga teng. Keling, qo'l uzating. Yurak amri sizni kutadi. U dunyoda sizni xursand qiladiganlaringiz sizni kutmoqda. Bugun keling azizlar, ertani kutmang. Alloh hammalarimizdan rozi bo'lsin. Bugun ishonchim komilki, Xorazmga Allohning barokati yog'adi. Chunki bu haqda aniq hadislar ham bor. Bir joyda bir yetim qiynalgandan, ochligidan, yupunligidan yig'lasa, u yerga Allohning rahmati yog'maydi. Inshaalloh biz mana shunday muruvvat bilan, sahovat bilan, mehr-muhabbat bilan yaxshilikka yetamiz azizlar. Baxtli yetamiz ikki dunyoda. Qalbimizda sakinatni topamiz, baxtni topamiz, xotirjamlikni topamiz, yo'qotib qo'ygan hislarimizni topamiz azizlar. Alloh bizni mana shunday ko'rinmas iplar bilan bog'lab qo'ygan. Men bir narsadan hayron qoldim. Sizni oldingizga biz sizga aytmasdan turib bir inson yuborgan edik. Bu bizni sizga atab qo'ygan sinovimizdi. Sizni nima deb javob berishingiz bizga juda ham qiziq edi. Sizga nima deb savol berdi borib? Farzand asrab olasizmi dedilar. Men jonim kerak. Hozir ham yo'qdan men shu bir o'g'ildir, qizdir, yana bir farzandim bo'lishingizmi? Roz shu Subhanalloh. Bizning yigitlarimizdan biri videoda ham ko'rdingiz. Borib mehribonlik uyidan sizga bir farzand olib bersak, mehr muhabbat ila shu farzandni asrab olishga rozimisiz dedilar. Siz nima dedingiz? Roziman. Bola mena o'g'il bola kerak, qizima. Subhanalloh. Qiz kerak, o'zingizni ikkita farzandingiz bor. Buni qiynal qotda qo'yasiz. Uy joyingiz yo'q. Olmayman desam hech kim sizdan xafa bo'lmasin, siz aybdor qilmasdi-ku. Allohimiz rizqi bilan yaratadi. Shu rizqi bilan yaratadi degan edim. Shu nechik tashlab ketadilar shu bolalarni. Men jonima kerak, yana bolalar bo'lsa.
Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Bu hemen ibret olsun izler. Mehribonlik uylarda tohasinimi, ammasini, buvisini qo'llarida mehr kutayotgan otasi, onasi yo'qlar qancha. Bularni hammalariga bera oladiganlaringiz ko'p sizda. Qalbingizda, qo'lingizdagi imkoniyatingizda, uyingizda ulashing, imkon bor ekan. Mashalloh, bularni qilgan ishlar hammaga ibrat bo'lsin va mana shu hozirgi Allohning berayotgan sovg'asi ham bejizga bo'lmaganini biz isbotlab bermoqchi bo'ldik, xolos. Ya'ni ki, nima uchun mana shu uy bunyod bo'ldi? Chunki bular allaqachon Allohga qadam tashlab bo'lganlar. Tushunyapsizmi? Bandasidan emas, Allohdan so'rang. Allohning amrini bajaring, Allohning aytganlarini qiling, sizni mushkulotlaringiz o'zi oson qilib qo'yadi. Siz Alloh deng, qolgan hamma muammolaringizni Alloh hal qilib qo'yadi. Mana shuni isboti bu uyni bunyod bo'lgani, bularga bugun sovg'a bo'layotgani. Biz shunchaki sababchi bo'ldik xolos. Qiynaldik deya olmaymiz. Biz faqatgina o'zimizni xohish topaldik, qadam tashladik. Qolgan imkoniyatlarni Alloh yo'limizga ochib qo'ydi. Bu hammaga ibrat bo'lsin. Xuddi o'zimizga ta'mirlagandek, xuddi o'zimizga qurgandek qurdik. O'sha hadisga muvofiq bo'lsin debdi. O'zingga ravo ko'rgan narsani yaxshi ko'rganingni ravo ko'rmaguningcha mu'min bo'lmaysan. Sizlarni yaxshi ko'rganimizdan shu uyga bir sababchi bo'laylik deb harakat qildik. Endi yuringlar, uy bitta tomosha qilamiz. Yurak hamra edi azizlar, biz sizga Xorazmdan murojaat qilyapmiz. Alloh hammangizdan rozi bo'lsin. Befarq bo'lmaganlardan rozi bo'lsin. Inshaalloh biz harakatimizda davom etamiz. Ihson qilishda davom eting. Bizning hisob raqamlarimizni bilasizlar. Telefonlarimizni bilasiz. Alloh hammalaringizdan rozi bo'lsin. Bizlarga madadkor bo'lsin. Yurtimizni anohida asrasin. Salomat bo'linglar.